Assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar. Sizlar bilan Kamina Dilshodbek, siz Qattiq Udar kanalini tomosha qilyapsiz. Do'stlar, bugungi videorolikimiz albatta ajoyib va qiziqarli o'tishiga kafolat beramiz. Video boshidan like tugmachasini bosib, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirsangiz, bag'oyatda xursand bo'lamiz. Bo'lmasa biz videorolikni boshladik. Boryapsiz. Man Jahon kanal admini, Qattiq Udar kanal admini bilan bugun bahslashamiz. Domloniki shart berar ekan. Videoni oxirigacha ko'ring. Kim yutganini kommentariyada yozib qo'yasiz. Mana bu yerda o'zi chiqadi. Mani kanalimga ham подписаться qilib qo'yasizlar. Ketdik. Boshladik. Birinchi shartimiz. Don, don. Ёлки-палки. Ana hozir birinchi o'yinda, короче, Dilshodbekni yutdim, endi shart qo'yaman. Shartim shuki, Jahon, qarang, ikkinchi man beraman. Shartim shuki, ana shu yerda qiz o'tirgan borib, qizlarni oldiga o'tirib, qizlar bilan gaplashib kelasiz. Ketdi. Давай, давай. Хорошо. Yürü, yürü. Kelayvera. Oldiga borib olavering. Kelayvera. Дайте, пожалуйста, телефон можно? Дай мне телефон. Нет, не надо так. Сюда можно? А, сколько лет? 18? Спасибо за ответ. Давайте, do'stlar, bo'lmasa biza ikkinchi o'yinni boshlaymiz, chunki alam qilibdi, birinchi o'yindan yutqazdim 2-0. Давай, ikkinchisi. Dom dom ziki. Nima bilasiz? Dom dom ziki. Dom. Dom dom ziki. Dom dom ziki. Mana bu kurtkasini yechasiz, именно mana shu yerga yostiq qilasizdan yotib berasiz. Shundan yechasiz, полный kurtkangiz boshingiz tagiga qo'yib, uyingizga televizor ko'rgansiz, mana shu yerga o'tirib yotib berasiz. Adashchi, adashchi. Давай, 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 давай. Именно shu yerga. Именно shu yerga. Ko'rsam, o'zimni. Yo, прямо здесь. Qaysiz? Man o'zim olay shu videoni, menga beringlar. Yotib tursam bo'ladimi? Yotib turmaysiz, bir minut yotasiz. Uyingizga televizor ko'rganmisiz? Давай. Yotamanmi? Давай, давай. Siz bana ikkinchi. Yo, yaxshilab yotasiz, yaxshilab yotasiz. Давай, давай, давай. Ha. Молодец, красавчик. Qilmang, qilmang. Nima? Bir minut. Ну, телевизор boqqa, televizor boqqa, давайте. Посмотри вон там, да. Правильно. Давай. Mana. Нормально? Нормально. Давай. Короче, boshladik. Uchinchi. Dom, dom, ziki. Ёлки-палки, опять? Ana pastga divan bor edi, qizil спальный. Ko'rsin, yaqinlashtiring. Yaqinlashtiring. Yo'q, yo'q, qaysara ko'rgansiz uni? Oyoq zo'r. Qo'l zo'r. Bu yaqinlashmayapti bu. Короче, mana shu спальный ga borib yotasiz 1 minut. Ketdi shart. Summa beraman, man shtraf to'layman. 1 minut o'tadi. Ha, qizlar bilan gaplashadi. Ey, 1 minut. Привет. Привет. Ko'taring, ko'taring. Ikkita qo'l bo'lsa. Vallahi shart berish. 1 minutdan yotdi. 1 minut o'tgan so'ng Orqasi ko'taring. 1 soat yotdi. Ansiz man video ko'rdim. Tizir pizir yo'qmi, короче? Ha? Ko'rdingizlar, yomon bo'lmayapti. O'yinimiz qiziq ketyapti degan umiddaman, do'stlar. Короче, bu to'rtinchi shart. Boshladi. Dom dom ziki. Dom dom ziki. Oh! Oh. Короче, ana shu yerdan. Qizmi, yigitmi, shuni topasizlar, Qattiq Udar kanaliga obuna bo'ling. YouTube'dagi Qattiq Udar kanaliga obuna bo'ling deb 5 ta qizga topib berib aytasiz. Без разницы у меня, братжан. Хорошо, ketdik. Baxtga. Qattiq Udar kanali. Я снимаю. O'zbekchami, ruschami? Конечно, o'zbekcha. O'zbekchami? Ha, давай. Mana shu qizga, mana shu qizga. Qattiq Udar kanaliga obuna. Yo'q, ayttirasiz deyapman man sizga. Ayttirishim kerak. Ha, ayttirasiz. Normal. Ayttirasiz dedim, videoni ko'rasiz. Mana shu kishiga ayttirasiz. Aytmaydi bular. Ey. Yubamisiz, demo съёмка qilamiz. Qarang. Mana bunaqa ayttirasiz, ayttirasiz degan yo'q, normal shart bering bular. Bular ham съёмка qilyapti. Съёмка qilmang. Давай, давай, я не может, давай, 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 брат, брат, давай, давай, давай. Ey, долбоёб. Man qilib kelyapman. Anaqa? Ha. Beshta odam topasiz, aytasiz, Qattiq Udar kanaliga obuna bo'ling. Tamom, boshqa gap gapirtirmaysiz, давай. Hatto bitta ketdik nimadan? Farruxdan, Farruh jo'ralar. Yo'q, man русский, buni emas-ku. Do'stlar, bu 5-shart ketyapti, endi bu bilmadim. Tamam, tamam, zik. Shart удары. Kerak kirasiz. Magazin yaqin. Нормально. Kerak kirasiz. A, женский narsa birontasini tanlaysiz, kimga desa o'zimga deysiz. Давайте, давайте. Yuring, yuring. Ну, я блогер, снимаю видео. Ana hozir unga ruxsat bermaganlar uchun ikkinchi etajga, uchinchi etajga chiqdik, besh hozir ana shu yoqda aylanib ko'rdik. Sher aylanib ser qo'sha aytadi. Hay, insofli bo'linglar, bu yoqqa odam apteka buziladi, boshqa bo'ladi. Buzilmaydi. O'zbek tilida gapiryapman. Oxuy, Hammani bo'laveringlar, musofirlikda biz. Yotdim uni Man sen. baqirib aytib beraman. Давай, mana buni ushlang. Ana shu yoqqa baqirib aytib, hisobga chiqing. Mana. Mana. Давай. Mana bu do'ppi. Farruh do'stimizga katta rahmat keltirib berganlari uchun. Lekin bu специальный bo'lmagan. Давай. Qo'llay, mana shu bayroq bilan deb ko'rgandan keyin video. Короче, bilmayman, O'zbekiston bayrog'ini yelkama ko'tarib. Давай. Ser qo'sha ayting, boshlang. Давай. Давай, gimn, gimn. Boshlang. Oling videoga. Siz ham oling. Qoching, давай. Qoching, o'sha yoqdan har yurasiz. Qo'ldan olib olavering. Baqiring. Давай. Baqirib. Quyosh ko'ringan elga vaqtni. Ovoz eshitilmay boryapti. To'xtaber, to'xtaber. Pauza qilib bo'sh davom ettiradi bo'shda. Oldi cho'g'ra qo'ymaysan. Shuni aytdimmi? Yo'q, qo'yib ham bermaydi bu пособник lar. Ey, mana shu qirib to'g'ri ketaman. Asta asta yur bo'lmasa. Toki bor jahon oltin bu vodiylar. Tez tez tez. Jon. Qattiq qattiq ayt. O'zbekiston. Qattiq qattiq ayt. Ayt, ayt. Asab ayt. buzma, yo'qolgan. Dona ruhi senga yor. Jonli, jonli. Xalq qudrati jo'shurgan zamon. Olamni maxfiy aylagan. Qattiq qattiq. Diyor. Avjiga kelyapsan. Bag'ri keng. O'zbekning o'chmas iymoni. Avjiga kelyapsan qattiq qattiq. Yo'q avlodlar senga zo'r qanot. Zo'r qanot. Qilolmas hali jo'sh urgan zamon. Vatan yurt mangu gul obod. Ayt, ayt, ayt. Bu vodiylar jon O'zbekiston ajdodlar. Hali ayting, Hey! Ashni, ashni. Ulug' xalq qudrati jo'sh urgan zamon. Mana bo'layotganki. Axir bir jonni berib. Rahmat bayroq uchun, брат. Do'stlar, mana bizani shartlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rdingizlar, shartlarni to'liq, to'g'ri bajargan bu yerda man bo'ldim. Manimcha, man g'olibman bu Man o'yinda. yutdim, man yutdim. Qanaqasiga bu? 3-2 qo'lni bajarolmas oxirgi Зато shartlar. shartlarni hammasini man to'g'ri bajardim. To'xtang. Sizlarni fikrlaringiz bizlarga qadrli va aziz bo'ladi. Kim yutganini ana Dilshod oq kurtkada, man qora kurtkada, Joha deb qo'ysangizlar bo'ladi. Kommentariyada o'z fikringizni qoldirasiz kim yutganini. Agar bundanda yana yaxshiroq videolarni ko'rishni xohlasangiz, kommentariyada shartlaringizni yozib qo'ying, qanaqa video olish kerakligini Man bizga qarab yutdim. videoga olamiz. Man yutdim. Vaziyatimiz. Подписчик lar, bizning do'stlarimiz ana shular bilan kim yutganini. Kommentariyada, do'stlar, faqat bitta iltimos sizlardan. Sizlarga prenklar juda ham ko'p. Qochib turing, man u yoqqa boring. Ko'rinmay turib. Dilshod deb yozinglar, Qattiq Udar kanali admini Dilshod yutdi deb yozsangizlar, tashlashdan xursand bo'lganman. Haqiqatdan ham xursand bo'lganman. Tamom, kim yutganini yozib qo'yinglar, tamom. Keyin Hammalaringizga rahmat, sog' omon bo'linglar. Kelgusi videoroliklarimiz bundan ham qiziqarli va bomba bo'ladi. Hammalaringizga rahmat. Sizlarni qiziq o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring va Kamina Joha Vinesga obuna bo'ling. Qattiq Udar kanaliga obuna bo'ling. Qattiq Udar. Qattiq Udar kanaliga obuna bo'ling. Спасибо большое, братан. Спасибо.